billahi mina shaytonir rajiym bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alminhal allohga beodad shukronalarimiz janobi rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovatu shariflarimiz bo'lsin mohiy ramazone sharifga yetkazgan allohga beodad shukuronalarimiz bo'lsin hammamizga ma'lum mohiy ramazone sharif oylarni sultoni o'n bir oyning sultoni bo'lgan mohiy ramazon e sharif mohiy ramazon e sharif uch qismga bo'linadi birinchi o'n kunligi rahmat ikkinchi o'n kunligi mag'firat uchinchi o'n kunligi itqum minan neyron iloyo gunohlarimizni alloh taolo o'zining fazli karami ila ovfu mag'firat aylagan bo'lsin avvalgi rahmatida o'n kunligidagi rahmatidan hammamizga nasibador etgan bo'lsin keyingi oxiru itqum minan neyron oxirgisi do'zaxdan ozod bo'lish iloyom mani qilib turgan barcha ibodat barcha soyimlarimiz iftarliklarimiz sadoqatlarimiz iloyo do'zaxdan ozod bo'lishlikka alloh barchamizni nasib etsin va do'zaxga parda bo'lishlikda alloh barchamizga nasib etsin azizlar bu mohi ramazon sharif fazilatli ko'p ulug' oylardan bu oyda qur'on nozil bo'lgan oy ay. bu oyning yana bir kechasi bor u oy laylatul qodir kechasidir shu bilan sharaflangan shu bilan bezalingan laylatul qodir kechalari oxirgi o'n kunlikning toq kunlarida bo'ladi o'sha kunlarda bidor bo'lib ibodat bilan tasbihu zikr bilan yaxshilik bilan o'tkazadigan bo'lsak inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi muso alayhissalom alloh subhanava taologa murojaat qilib ye allohim men do'zaxga kirmaslikni xohlayman arshning soyasida bo'lishlikni xohlayman va pilisurotdan yashinning tezligidek o'tib ketmoqlikni istayman deganda alloh subhanahu va taolo Musa alayhisalomga aytgan ekanki shu kechada sadaqa qil degan ekan yetim misrlarni boshini siyla degan ekan va qur'on tilovat qil degan ekan ota onangni ustozlaringni yaqinlaringni ziyorat qil degan ekanlar mana shu senga yetadi degan ekanlar shu aytayotgan istayotgan istaklaringa yerishasan degan ekanlar demak biz mana shu kechalarda sahovat pesha bo'lib yetim misrlarda boshini siylaydigan bo'lsak kam ta'minlanganlarni oilalariga o'zimizning muruvvatimizni saxovatimizni qiladigan bo'lsak inshaalloh do'zaxga parda bo'ladigan amallar bo'lar ekan xudo tobora va taoloning o'zining kalomi bo'lgan qur'oni karim nozil bo'lgan oy azizlar bu oyda xudo tobor va taolo oxirgi o'n kunligida butun farishtalar yer yuziga tushar ekan butun farishtalar boshchiligida jabroil alayhissalom imom xatiblar o'rtada turgani kabi jabroil alayhissalom ham o'rtada turib olloh subhanava taologa murojaat qilar ekan xudo tobora a taoloning izni bilan buyrug'i bilan barcha rahmatlarni taqsimot qilganida bir qismi qolar ekan alloh subhanava taologa murojaat qilib allohim hamma rahmatingni taqsimot qilib bo'ldim va bir qismi qoldi deganda o'shani shu kechada tug'iladigan yahudiy bo'lsin nasroniy bo'lsin kofirlarni bolalari bo'lsin shunga taqsimot qil deyi ekan alloh subhanava taolo Xudoy xudo va taolo shunday mehribon bo'lgan zot azizlar biz Xudoy xudo va taolodan gunohlarimizni ovff etishligini ibodatlarimizni qabul bo'lishligini so'raydigan bo'lsa, albatta alloh subhanahu va taolo berar ekan chunki su'alu va minkaluin deydi alloh o kim bor so'rasa men bersam deydi alloh taolo alloh taoloning xazinasi kamayib qolmas ekan biz doimo ko'proq yaxshilikni so'rashligimiz kerak ekan el yurtning tinchligini xotirjam bo'lishligimizni alloh subhanava taolodan so'rashligimiz kerak ekan mohiy ramazon sharifning oxirida hayit namozi bor edi fitr azizlar mana bu oy shunday oyki ekin ekadigan oy bahor oyida har bir kishi ekin ekadi shunda oyning oxirida uning hosilini oladi xuddiki mohiy ramazona sharifni boshida ekin ekiladi oxirida hosilini terib oladi mana bu hayit kuni bo'ladi alloh subhanava taolo shu hayitlarga hammamizni tuz tugal sog' salomatlikda yetqazsin mohiy ramazona sharifning idiga borishda bilishligimiz kerakki og'zimizni ochib sadaqayu fitrlarimizni ado etib borishligimiz kerak talbiyani ichimizda aytib borishligimiz kerak ammo uzhada qurbonlik hayitida esa takbiri tashrihlarni baralla aytib imsak bo'lgan holatda ya'ni yemay turgan holatda borishligimiz kerak bo'ladi ba'zi insonlar shundayki mohiy ramazon sharifni roza, ro'zasi tugagandan keyin hayitga chiqqandan keyin shirinlik bilan og'iz ochish marosimlarini qiladi bu mutlaqo noto'g'ri agar shu kunda ro'za tutadigan bo'lsa bilamizki subhi sodiqdan to kechki davr niyat qilamiz o'sha bir kuniga bir kun qazo berib qolishligi bo'ladi shuning uchun ehtiyot bo'lishligimiz kerak shu kuni og'zimiz ochiq bo'lishligi kerak niyat qilmasligimiz kerakda og'zimiz ochgan holatda sadaqai fitrlarda bergan holatda borishligimiz kerak mana shu şü... tartibda qiladigan bo'lsak inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi qurbon hayitida imsoh deyilgan ya'ni qurbon hayiti o'qilinib qurbonlik so'yilinib o'shanga davr yemay turishlik imsof deyiladi mustahab deyilgan demak bu ishlarda ham xalqimiz to'g'ri tushunib olsa to'g'ri ma'noda talqin qiladigan bo'lsa inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi xudo toborva taolo mohi ramazon sharifdagi barcha fozilatlar barcha sharofatlardan alloh subhanava taolo hammamizga nasib etsin va vaidavona analhamdulillahi robbil alamin bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulilloh assalomu alaykum vatullohi va barakatuh muhtaram azizlar mo'min musulmonlar uchun ota onadan hurmatliroq muhim bir zot yo'q alloh taolo ota onaga yaxshilik qilishni o'ziga ibodat qilish bilan bir o'rinda zikr etadi alloh taolo marhamat qiladiki billah وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أفي ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما صدق الله العظيم رَبِّي فقط onun özüge gine ibadet kılışını ve ularga ozor berma va ularga yaxshi so'z ayt deb alloh taolo marhamat qilyapti demak ota onamizga biz yaxshi so'z aytib ularni e, buyruqlariga uf deb jirkib javob qaytarmasligimizni alloh taolo bizga uqtiryapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'raldiki eng katta gunohlar qaysi deganda rasulimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki allohga shirk keltirishlik va undan keyinchi deganda ota onaga ah, oq bo'lishlik dedilar imom buxoriy rivoyatlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'radilarki ey ollohning rasuli kimga yaxshilik qilayin deyildi onangga dedilar ikkinchi bor uchinchi bor so'raganda ham onangga dedilar to'rtinchi bor so'raganda otangga dedilar muhaddislarimiz bu so'zlarni shunday sharhlaydiki birinchi bor onangga yaxshilik qil deganliklari onalarimizni homiladorlik da, davridagi qiyinchilik azoblari ikkinchi bor onangga yaxshilik qil deganliklari tu'lg'oq paytidagi qiyinchiliklar uchinchi bor onangga yaxshilik qil deganliklari uni tug'ilgandan keyin voyaga yetkazib tarbiyalashdagi mashaqqatlarni nazarda tutganlar deb muhaddislarimiz sharhlaganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam onalarni hurmat qilishda biz ummatlarga buyuk namuna bo'lganlar o'zlarining sut onalari bo'lgan halima onamizni ziyoratlariga borganlarida to'nlarni yechib ustilariga o'tirg'izib halima onamiz har <laughs> gal turib uyoq bu yoqqa <laughs> chiqqanlarida to'rkab <laughs> hurmat bojo keltirganlar <laughs> imom buxoriy rivoyat qiladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan aytiladiki kimning ota onasining ikkilari yoki birlari bo'lib duolarini oolmasdan do'zaxga mahkum bo'lgan bo'lsa xor bo'lsin xor bo'lsin xor bo'lsin dedilar alloh taolo barchalarimizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin ota onamizni hurmat qilib ota onamizni duosini oladigan solih ummatlardan qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh